mehringizle ochmiş hayot gözine. Madh etmoqqa shaydir bugun ovozim, sizga o'xshataman quyosh yuzini. Oddiy muallimam, aziz ustozim, qalbi ezgulikka to'lalim molam, ko'kka yo'lladingiz baland parvozim, hamisha menga yor siz bergan ta'lim. Otamday ulug'im, aziz ustozim, she'riyat mulkiga oshno etdingiz, kitoblar qatiga bitilar rozim, siz-ku boringizni fido etdingiz, har nafas hamdamim, aziz ustozim.